assalomu alaykum bugun judayam mazali va og'izda eriydigan paxlava tayyorlaymiz birinchi bo'lib bitta idishga qatiq solib ustiga chайный soda solamiz aralashtirib 5 minutga qo'yib qo'yamiz boshqa idishga tuxumi sarig'ini solib ustiga bir choy qoshiq vanilin solamiz ustidan qatuvni solamiz yaxshilab bir xil massa bo'lguncha aralashtiramiz boshqa idishga unni elab solib margarinni qirg'ichdan chiqarib ustidan solamiz hamma margarinni qirg'ichdan chiqarganimizdan keyin yaxshilab aralashtiramiz aralashtirib bo'lganimizdan keyin tuxumli xamirimizni ustiga solamiz ustidan sekin sekin un solib xamir Khamar qoramiz xamirimiz yumshoq bo'lishi kerak 6 sakkiz piyola un ketadi judayam qattiq bo'lib ketmasligi kerak xamir yumshoq xamir bo'ladi qo'lga ozgina yopishadigan mana tayyor bo'ldi xamir endi uni tog'oradan olib stolga qo'yib uchga bo'lib olamiz uchta bir xil dumaloq zuvalachalar qilib to'g'oraga solib ustiga strech yopib bir bir yarim soatga muzlatgichga qo'yib qo'yamiz bir bir yarim soat o'tgandan keyin xamirni olib stol ustiga un sepib ingichka qilib yoyamiz xamirimizni listimizga moslab yoyamiz birinchi xamirimizni sal kattaroq qilamiz chunki chetlariga ham chiqarishimiz kerak listga falga solib ustiga xamir solamiz birinchi xamir tayyor bo'lgandan keyin nachinkasini tayyorlaymiz mikser idishiga tuxumni oqini solib oppoq ko'pikb bo'lguncha ko'pirtirib olamiz ko'pirib chiqqandan keyin ozgina ozginadan shakar solib yaxshilab aralashtirib olamiz shakar tugagandan keyin yana besh olti marta aylantirib qattiq ko'pik bo'lgandan keyin to'xtatamiz mana shunaqa qattiq kofi bo'lishi kerak ustiga magiz yong'oq solamiz yaxshilab aralashtiramiz nacчинkamiz tayyor bo'lgandan keyin ikkiga bo'lib olamiz birinchi bo'lagini birinchi xamir ustiga solamiz bir tekisda qilib keyin ustidan ikkinchi xamirimizni yoyib solamiz ikkinchi xamir ustiga ikkinchi bo'lak bir tekis qilib surib chiqib ustidan uchinchi xamirimizni yopib chetlarini mahkamlaymiz beze chiqib ketmasligi uchun keyin ustini to'rtburchak qilib kesib chiqib ustiga tuxum surib chiqamiz chuqur kesibyuormanlar bo'lmasam beze toshib chiqib ketadi ustini yong'oq bilan bezatib duxovkani bir yuz ellik bir yuz oltmish gradusda qizdirib ikki soat davomida pishiramiz qarab turamiz usti kuyib ketmasligi kerak tayyor bo'lgan paxlavamizni kesib dasturxonga tortamiz tayyorlab ko'ringlar yoqimli ishtaha